bugünkü kunda isminiz dünya bo'ylab jaranglamoqda. Dünyada sizni tanımaydigan insonni o'zi yo'q. Qo'shiqlaringizni jahon bo'ylab sevib xirgoyi qilishadi. Redaksiyamizga muxlislaringiz yuborgan xatlarning chek-chegarasi yo'q. Ular siz haqingizda hamma narsani bilishmoqchi. Aytingchi, mana shu muxlislaringizga yana qanday yangilik tuhfa qilmoqchisiz? Nima ham derdim? Avvalan bor qo'shiq shaydolari bo'lgansiz. Tomoshabinlarga rahmat. Siz borsiz, biz bormiz. Zamira, qizim. Hozir. Ketyapman, oyi. Bo'la qol, imtihoningga kech qolasan. Ketyapman dedim-u, oyi. Mana ko'rdingizmi? Bir daqiqa ham vaqt yo'q. Ish, ish va yana ish. Shoshmay, shoshmay. Zamiraxon, iltimos qilaman. Kechingizdan oldin bir marta ikki og'izgina rejangiz haqida gapirib bering. Oxirgi marta, iltimos. Yo'q, meni vaqtim yo'q. Hoy, Zamiraxon, shoshmasangiz-chi? Muxlislaringizga nisbatan odobsizlik qilmang. Axir ular siz qo'shiqchi hech kim emas. Qo'ymadingiz-da. Rejalar o'sha-o'sha. Yangi qo'shiqlar tayyorlab, xalqimga xizmat qilsam deyman. Dadasi? Ha? Bugun namichi yasanib olibsiz? Hokimiyatga chaqirtirishdi. Bu deyman yer to'lasida chiqqalar ko'payib ketgan bo'lsa kerak. Shu bahona zora tuzora ishga qo'yishsa? Assalomu alaykum. Bersin dadasi. Ha, turdingmi qizim? Menga qara. Nimaga sen har kuni kallangni saqardan ana mayitfonni shangillatib qo'yasan? Qo'ni qo'shni boram demaysan-a? Ya qulom yami yuborishdi-ku. Dada. Ha, nima deysan? Oq ko'ylak bilan qizil galstukni kim taqadi? Bunaqasini hech ham ko'rmaganman. Xudoga shukr, ming marta aytdim-a. Keyin do'pizam yarashmabdi. Voy qiz, do'pimga til tekkizma, xo'pmi? Buni bobom kiygan, otam kiygan, men ham kiyaman bu do'pini. Tovba. Galstuk yarashmaganmish. Nima buni sarig'ini taqayman? Qanaqa sariq? Oq ko'ylak, qora galstuk, haqiqiy erkaklardek. Moda bu. Bo'pti, men ketdim. Voy, menga qara Zamira. Bir marta odamlarga o'xshab nonushta qilmaysanmi? Choyni ichib olaman. Kech qolaman. Men ham ketdim. Voy. Voy dadasi. Ey, shoshmasangiz. Sumkangni ichingdan chiqaribsan. Bu nima degan gap? Shoshma, olib borib qo'yaman seni. Men quymoqni kim uchun pishirdim? Voy qizim. Zamira. Ha. To'xta. O'zim boraman. Ha, yo'q, o'zim kuzatib qo'yaman. U yoqqacha qanaqa borasan? Hech kim yo'g'a. Piyodan ketamiz. Qani, ketdik. Ha, kegam, yaxshimisiz? Yetishdingmi? Assalomu alaykum. Bizni qizam o'qishga kiryapti. Ha, o'qishga kiryapti deng. Yaxshi, yaxshi. Agar shuni qizi o'qishga kiradigan bo'lsa, men o'zimni minora ikromdan tashlab yuboraman. Qizimiz o'qishga kiryapti. Iloyi momatini bersin. Ha, Kamilla, suratga olmaysizmi? Qizimiz o'qishga kiryapti. Imtihonlarni yaxshi topshirsin. Rahmat. Navbatdagi marhamat keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaqinroq keling. Mikrofonga yaqinroq keling. Xo'sh, ismingiz? Nima? Ismingizni so'rayapman. Zamira. Zamira. Xo'sh, u yog'ichi? Zamira Inoyatova, Bahromjon qizi, 25-sentyabr 1987. Yetadi. O'zingiz chalasizmi? A?
Rayanni o'zingiz chalasizmi deyapman. Bu nima? Ha, akompaniyator kerakmi sizga? Yordamchi odam kerakmi? Chalish uchun. Shu nima? Ha, o'shani. O'zim chalaveraman. Unda marhamat. Bo'laveradi. Xalq qo'y, xalq so'zi. Erta bilan turaman. Pam pararara pam pam, pam pararara pam pam, pam pararara pam pam, pam pararara. Erta bilan turaman, nahori nashta, ey nahori nashta. Pam pararara pam, pam pararara pam. O'n qo'limda igna yut, tizamda kashta, ey tizamda kashta. Pam pararara pam. Bas, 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 yetadi, yetadi, yetadi. Pam pam. Pam paringiz nimasi? Pam. U so'zlarni keragi yo'q, aytish shart emas. Boshqa narsa tayyorlaganingiz bormi o'zi? Bor. Indiski bo'laveradimi? Mayli. Bo'laveradi. Bo'laveradi. Sharara sharara. Sharara sharara. Sharara sharara. Mehuni sharara. Sharara sharara. Sharara sharara. Sharara sharara. Bas bas bas, yetadi, yetadi, bas bas. Jonon bo'laman, aytib beraymi? Yo'q, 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 keraymas, keraymas. Bo'ldimi? Bo'ldi. Ha. Ketaveraymi? Ha, ketavering. Mayli. Sog' bo'linglar. Xayr. Xayr. Sog' bo'ling. Xayr, xayr. Xayr. Kechirasiz, Domla, mumkinmi? Ey, hali ham ketmadingizmi? Sizga uyingizga boravering dedim-ku. Domla, men... Men haligi... imtihondan o'tdimmi? Rostini aytavering. Xafa bo'lgan nemis? Tushunaman, har bir insonning orzu-havasi bo'ladi. Ha. Lekin shuni bilingki, singlim, har doim ham insonning imkoniyatlari uning niyatlari bilan mos kelavermaydi. Xafa bo'lmang, singlim, sizdan qo'shiqchi chiqmaydi, uzr so'r bo'ling. Voy. Xudoga shukr, keldingmi? Nega uyga kirmayapsan? Tinchlikmi, qizim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Gapirsang-chi, qizim. Dadam uydamilar. Yo, ishdalar. Kutaverib, toqatim toq bo'lib ketdi-yu, telefon ham qilmading. Kirdim. Rostdan-a? Juda yaxshi bo'pti, tabriklayman, qizim. O'zim ochim bilan. Ha? Domlalar tamom bo'lishdi. Nima deyshti, qizim? Ovozingiz shunaqa yamshirali ekanki, siz haligi operadan chiz kerak deyishdi. Shunaqa deyishdimi, qizim? Mana, sizga. Voy, rahmat, qizim. Imtihonlarchi, test-mes deganlariday desam, hech qanaqa testsiz darhol navbatdan tashqari qabul qilinsin deyishdi. Ay, yaxshi-ku-ya. Haligi guvohnoma degan narsalar bordi. Guvohnoma berishdimi? Oyi, namuncha shoshasiz. Imtihonlar o'tsin, hamma menga o'xshaganmi? To'g'ri aytasan, qizim. Qorning ham ochgandir? Juda ham. Hozir ovqat qilib beraman, qizim.
Şarara şarara. Voy şarara şarara. Aleyküm assalam. Şarara. Ey, qana qashlaydisan o'zi? Menga ham yopishib qopti. O'xsh nima bo'ldi? Kirdim. Yo'g'e. Rostdanmi? Voy malades, ona qizim malades. Ey, otasining qizida o'zi ham. Men hamchi farmatsevtikaga tanish bilishsiz kirganman. Ha, mana onang guvoh. To'ppa to'g'ri. Bu deyman shuning uchun ham Odilovni uyida to uyi bitguncha sement bilan g'ish tashi deysiz. Ho. Ovozingni o'chiray, qiz eshitib qoladi. Ha, obro'yingizga putur yetib qoladi-ya. Ketdim. Hey, tezroq chiqarsan, kutib turaman. Hozir. Hozir chiqaman, dada. Yo'l bo'lsin, qo'shni. Ha, kelgan. Assalomu alaykum. Qizimiz o'qishga kirdi. Konservatoriyaga. Ha? Tabriklaymaysanmi? Tabriklayman. O'r keldim. Qani ketdi qizim. Buxoroda konservatoriya yo'q edi shekilli. Qara? Ne? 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 Ahmoq. Endi qizlar ishlashni to'xtatinglar. Xo'sh, bugungi darsimizda yangi fason to'g'risida gaplashamiz. O'tgan darsimizda yaratgan fasonimizga yana qanday o'zgartirish kiritish mumkinligiga e'tibor beramiz. Mana qarab turing, ushbu fasonning bo'yin o'yindisi oldi tomoniga biroz o'zgartirish kiritadigan bo'lsak, oldingi imtihon topshirdingmi? O'zgartirish topshirish nima bo'ldi? Lekin unga ahamiyat bermagan bo'lsak, bu o'zgartirish demak, kiribsindi. Nima? Qo'lidan tikuv mashinasini tirlatishdan boshqa ish kelmaydi deb o'ylarmiding? Voy, zo'rku. Muslimova, qani, nima zo'r ekan? Fason degani nimani tushunamiz? Qani, bir qaytaringchi, fason nima ekan? Fason bu ay nima? Fason bu fasonda. Qani. O'tiring, uyat. Xo'sh. Endi davom ettiramiz. Ha, Rustam aka, qalaysiz? Yaxshi, yomon emas. Bo'sh, bo'sh, yo'l beringlar, qochinglar. Boshir, men boshir, bo'lasiz. Yaxshi, ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Nima balo, ko'zing ko'rmi? Na bo'ldi nigora. Ko'zing bormi? Yo'l o'rtasida nima qilib turibsan? Qiladigan ishing yo'qmi? Ha, g'irt bekorchiman, bo'ldimi? Voy. Yaxshi qiz, meni kechiring. Xafa bo'ldingizmi? Xudo kesmo? Yo'q.
Nima yo? Meni kechirmaysizmi yoki do'kemaysizmi? Ha. Nima ha? Nega odamni chalg'itasiz? Axir aytdim-ku kechirmayman xodogisi deb. Qanaqa odamsiz? Nega kulasiz? Nima? Kulishga haqqim yo'qmi? Hammasi jonimga tegib ketdi. Hali unisi turtadi, hali bunisi. Qo'yavering, siqilmang. Oling. Nima yig'layapsiz? A? Kim xafa qildi sizni? Imtihondan o'tolmadim. Qo'yavering. Men ham 2 marta o'qishdan yiqilganman. Dadam shuning uchun ham o'qishga kiritmasdan xuddi o'kishga kiritib qo'ydilar. Shunga yig'lash shartmi? Iya. Ko'zingga qarab yursang bo'lmaydimi? Kapustani yesang-chi? Nima? O'zini kim deb o'ylayapti bu qiz? Dadasining davrida beg'am yurgan oyimchalardan biridir-da. Ko'rsatib qo'yma qanaqa oyimchaligini. Ushlab turing. Iya. Menga qara. To'xta dedim senga. Qo'ysangchi kerak emas. To'xta. G'alati qiz ekan. Qana boshladik. Tezroq, tezroq. Ay malades. Dashinka. Nanigi smatri, nanigi smatri. Вот так. Qana. Yuringlar. Qana, yuringlar. Amaki. Amaki. Hech kimni ko'rmadingizmi? Работайте. Qana hech kim. Pat yulingan tovuq bor-u? Hozir mana shu yerda o'tib ketdi. Qanaqa pat yulingan tovuq? Работайте. Manga qarab, qanaqa tovuq? O'zi yarim soat oldin hal bo'ldi. Tohir Polatovich, men hech narsaga ulgurmayapman. Yig'ib terishga parvosh yo'q. E'lonni kuni kecha bergan bo'lsa. Axir e'lonni beribsiz-ku. Demak, odam topiladi. Shu yerga kirdi deyapman-u. Yo'q dedim-mi? Yo'q. Echki ham, pati yulingan tovuq ham kirgani yo'q. Ishla bo'ladi o'zi bu yerda. Подождите. Вы тоже подождите. Yana nima janjal-a? Tinchlik bormi o'zi? O'zim hal qilaman. Kim qo'ydi buni bu yerga? Qattan kelib qoldi bu yoqqa o'zi. O'ylab ko'rdingmi, qayerga kelganingni bilasanmi o'zi? Yana nima bo'ldi Qurbon aka? Ko'rmaysizmi? Xuddi molxonaga kelganga o'xshab o'zicha bir tovuq deydimi? Echkimi? Bir narsalar deb o'tiribdi. Boshimni qotirib. Tinchlikmi? Opajon, ichkarida bittasi poylab o'tiribdi. Zarur ishim bor. Toba. Ish ekan, shunga shuncha janjal qilasizmi? Kechirasiz. Oxirgi paytda ozgina nervinli bo'lib qolganman. Bizga nima aloqasi bor? Nervinli bo'lib qolganingiz axir biz ishlashimiz kerak-ku. Qurbon aka. Labay. Hammasi joyida. Работаем, девушка. Хоп. Qilishma kerak. Nega qaqqayib turibsizlar? Boshladik. Ketdik. Poyaqali. Qarbi qomatni ko'tarib yurish kerak. Xullas, singlim gap bunday. Yaqinda bizda katta tadbir bo'ladi. Shtatda odam yetishmayapti. Shu munosabat bilan sizni sinov muddatini o'tadi deb ishga qabul qilamiz. Opajon, tushunmadim. Nimasini tushunmadingiz? Axir o'zingiz e'lon bo'yicha ish qidirib keldim dedingiz-ku. Haligi men umrimda bunaqa ish qilmaganman. Buni qiyin joyi yo'q. Bunaqa ish qo'limdan kelarmikan? Xavotir olmang. Oilangizdan tashqari yo'l chiptasi shuniga ham beriladi. Ha, lekin aytib qo'y, hammani oldida yarim yalang'och yurmayman. Пожалуйста. Sizga kerak bo'lgan hamma narsa bilan o'zim ta'minlayman. Xo'sh. Rozimisiz? Mayli. Kelishdik. Men bilan yuring. Gap bunday singlim, ishimiz qiyin bo'lishi mumkin. Qiyinchiliklarga sabr qilib chidashingizga to'g'ri keladi. Shu yerda turib turing, kimingiz o'g'la berishadi. Bo'laqaylar. Быстро. Давайте, девочки. Я вам говорю. Хорошо. Браво. Пошли. Orqada qolinglar. Oyog'ini to'g'ri tutamiz. Zamira sizmisiz? Ha, men. Bravo. Bu sizga. Dalshi. Buni nima? Zamiraxon, hech kimga sir emas. Bugundan sizni qiyofangiz endi dunyoning eng nomdor jurnallarda chop etiladi. Dunyodagi eng xushbichim, tarovatli,
top model deb aynan sizni tan olishgan. Siz moda ko'rgazmalarining malikasisiz. Mana bugun esa dunyo malikasi sovrinini qo'lga kiritdingiz. Aytingchi, bu muvaffaqiyatga qanday erishdingiz? Men hozir juda hayajondaman. Juda ham baxtliman. Men orzularim ro'yobga chiqdi. Endi men hammaga taniqli insonman. Bu erishgan yutug'im tinimsiz mehnat va mashaqqatning oqibati deb bilaman. Endi ish 2 hissa ko'payadi, chunki men 2 soatdan keyin dunyo bo'ylab safarga jo'nab ketaman. Insonlarga axir yordamim zarur. Men bir sirni eshitib qoldim. Bilasizmi, bir necha daqiqa oldin sizni Gollivudga ishga taklif qilishganmish. Nahotki endi sizni Gollivud kutmoqda. Sizlardan hech narsani yashirib bo'lmaydi. Bir narsa deyish qiyin-u, lekin ajabmas. Umid qilamizki, oddiy o'zbek qizining talantiga hatto Gollivud ham tan beradi. Shahnoza Odilova, Mirsulton Sharipov, Nyu-York, Davr informatsion dasturi uchun. Maxsus tayyorlangan. Har tun jonim, har kun jonim, xayolimda san har zum jonim. Har tun jonim, har kun jonim, xayolimda san har zum jonim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaxshi. Berardan qismagan. Barakasini bersin. Qolganini ham sotsam zo'r bo'lardi-da. Madisiz. Kiring ichkariga. Yuring, kira qoling. Tavba. Kira qoling endi. Yo, vaqtim yo'q. Shoshib turibman. O'zi bor yo'q oddiy bir farrosh ekansan-u. Gerda ishingga o'layman. Xayr, yaxshi qol farrosh. Hello. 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 Hello.
Bir o'zing zerikmay o'tiribsanmi? Yoki ulfat yetishmayaptimi? Adashmasam sen Dilshod bo'lsang kerak, ha? Nima edi? Hozir biz bilan borasan. Nega endi? Tiling uzunroq ekanmi? Borasan degandan keyin borasan. Yana nimani xohlaysan? Yo'q, bu gapinga tushunmaydi chog'i. Hozir yaxshilab tushuntirib qo'yamiz. Tur, tur. Tur o'rningdan. Qani yurib yoqqa. Bu menga qara. Ko'chada bunda yurgandan ko'ra uydagi kulday xotiningni ko'nglini olsang bo'lmaydimi? E, qo'limni qo'yib yubor. Shunaqa zo'rmisan, gap qaytarasan, ha? Gapimga tushunmading shekilli, ha? Mana senga. Mana! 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 Voy! Yubor, yordam beringlar. Tekmoq. Tur mendan. Ket yo'qol. Ket bu yerdan dedim, mana senga. Yo, unchalik. To'xta. Hech narsa qilmadim sizga? Yo'q, hech narsa qilgani yo'q. Ana ular. To'xta dedim. Meni tanidingizmi? Qo'lingni tort. Voy. O, menga qara, jinni bo'lganmisan? Ha, mana shunday. O'zo kiyislami? Yo'q, yemayman. Bitti ya, akajon. Yo'q dedim, xalaq berma. Siz yopajon. Ey, xalaq berma, o't bu yoqqa. Qoling endi, akajon. Yo'q dedim. Qani, jilmayinglar. Xo'sh, diqqat. Meni ham terasiga qo'ying. Jonga tegding-ku, bor ishingni qil. Qani, qani qil. Hali ko'ramiz. Hotdog, diqqat qilinglar. Kimga hotdog? Qani, qani. Men qo'lingga olib qolayman. Kimga hotdog? Yaxshi qiz, menga qarang. Sizga aytayapman, to'xtasangizchi. To'xta. Menga ber. Tegmang. Birovni narsasiga nega tegasiz? O'zim ham shunaqa deb o'ylovdim. Sumkada tosh olib yurishi nima keragi bor? Atrupa bor, kosmetika bor, har xil laklar bor. Shularni olib yursangiz bo'lmaydimi? Maslahatingiz uchun rahmat. Lekin kecha mana shu tosh bo'lmaganida, bugun boshqa joyda bo'lardingiz. Miyamni qatig'ini chiqarib yuborsangiz nima bo'lardi? Odam degan sal kallani ishlatish kerak. Kechirasiz, mendan o'tibdi. Keyingi safar bir to'da bezorlar orasida qolsangiz, sizga guldasta sovg'a qilaman. Uzr. Men osar bilmasdan sizga yordam berib qo'yibman. Mendan o'tibdi. Xayr. Yaxshi qiz, to'xtang. Sizni ayblash hech ham xayolimda yo'q edi. Shunaqa odatim bor. Har narsaga jahlim chiqadi. Keling, undan ko'ra bugun birga tushlik qilamiz. Yo'q demang, iltimos. Maylimi? Alomat yigit ekansiz. Bir qarasa odamga tegajog'lik qilasiz. Bir qarasa ayblaysiz. Yana hech narsa bo'lmagandek odamni tushlikka ham taklif qilasiz. Bet bormi o'zi? Namchi surbet bo'lmasangiz? Nega endi meni ha deb haqorat qilaverasiz? Nega endi odamni izzat nafsiga tegasiz, ha? Har holda men sizni haqorat qilganim yo'q-ku. Qo'yib bersa haqorat ham qilasiz. Nima, menga xarakteringizni ko'rsatyapsizmi? Xarakterimni ko'rsatayotganim yo'q. Ko'rsatyapsiz. Ko'rsatmayapman. O'zingiz tegajog'lik qilib,
yo'limdan to'xtatib, meni ayblayapsiz. Ayblayotgan menmi, yo sizmi? Men sizni bir piyola choyga taklif qilganimni nimasi yomon? Nega endi men siz bilan choy ichim kerak? Nima, duch kelgan odam bilan choy ichib ketaversam, siz meni kim deb o'ylayapsiz? Tushunishimcha, yaxshi yigit, Amerika filmlarini yoqtirasiz shekilli. O Mary. Kechki ovqatni birga qilsak, so'ng yulduzlar to'la osmonga tikilib, allaqachon jumormak bo'lib ketgan do'stlarimiz ruhlari bizni kuzatayotganini birga his qilsak nima deysan? Oh, Jek, sen bir ham yaxshi odamsan. Xo'p, albatta boraman. Suhbat bo'lish naqadar yaxshi. Mayli, o'zim qo'ng'iroq qilaman. Xuddi ertakning o'zginasi. Lekin men cho'pchakka ishonmayman. O'zbekcha bo'lsa ham go'rga edi. Assalomu alaykum, Dilshod aka. Va alaykum assalom. Nima kuningiz mana shunaqa faroshlarga qoldimi? Shunaqa degan? Ha. O'zim ham aytdim, bu qizi bir balosi bor deb. Shuni ayting. Kapekaku. Bu qiz senday bo'lishi uchun mana bu devorga boshini 50 marta kuniga urish kerak. Конечно, и то мало. To'g'ri. Lekin senday befarosat bo'lish oson emas. Bu hech narsani o'zgartirmaydi. Понимаешь? Bu bir nafis, bu bir oqista yurishlarda, qarashlarda, ko'zlardan nur yog'ilib turish kerak. Qana ketdik. Yuringlar, yuringlar. Qana, yuringlar, yuringlar qizlar. Yuringlar, oyoq uchida yuramiz. Barakalla, qaddi-qomatni eslanglar, qaddi-qomatni. Yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Sal qo'lingni pastroq yuramiz. Mana shunday erkinroq. Regina, shunday tur. Sen qo'lingni ko'tar. Bu ko'rinishlar go'zal bo'lishi kerak. O'sha o'tirgan odamlar lol qolib, hayron bo'lib qarashlari kerak. Sizlar go'zallik timsoli bo'lib, hangumang qilishlar kerak ularni. Shahnoza, Shahnoza, qayerdasan? Hozir. Hozir ketyapman. Ulipku, ulubaysa ti dura. Vot yaxshi. Stop, stop. Bu nima yurish? Axir ertaga generalni paragon bo'ladi. Bu yerdan sharlar to'kiladi. Sen qanaqa yursan? Ertaga katta paragongacha xayr. Hammangizga ruxsat, sog' bo'linglar. Ertaga davom ettiramiz. Qani, boringlar. Boringlar. Так, что еще? Эй, Замира! Nima qilyapsan? Borishingni qil. Tavba, odamlarga ham hayronsan. Ishlashni o'rniga qilib yurgan ishini qarang buni. Tozhe mne. Axir aytdim-u, ishonmayman ertaklarga. Qolaversa, mo'jizaviy tunni tugashiga 2 daqiqa qoldi. Soat 12 da avtobus keladi-yu, go'zal malika faroshga aylanadi, qo'yadi. Uning ustiga oyoq kiyimim ham bilordan emas. Razmeri ham hammaniki singari 36.5. O'zbekiston qizlarining yarmi shu razmerni kiyishadi. Agar inson o'z umrini xuddi ertakdagidek o'tkazsa, buni nimasi yomon? Kechagi qilgan yaxshiligingiz uchun men sizni qulingizga aylanmoqchiman.
Masxarabozlik qilgisi kelib qoldimi? Bir hafta ichida xohlagan 3 ta tilagingizni bajaraman. Qolaversa ertaga ham tanish. Men haligi chiroqni quli jim bo'laman. Siz esa chiroqni hojasi Alovuddin bo'lasiz. Agar sizni mana shunaqa jinni bo'lib qolishingizni bilganimda edi. O'lsam ham sizga qo'l ko'tarmagan bo'lardim. Nimaga qadib tana qilaverasiz? Nima, men sizga tilagingizni bajarishimga ishonmaysizmi? Yo'q, ishonmayman. Ko'rinib turibdi. Baribir bajara olmaysiz. Chiroqni quli hojasini ismini bilishga haqqi bor. Zamira. Voy, amaki! Voy, amaki, to'xtat boring, tufli tushib qoldi. E, qayoqqa to'xtayman, sodiqniki bo'lib qoldi. Sizda ham bola chaqa bor. Qachon boraman uyimga? To'xtating desam, to'xtash kerakmi? E, o'rgildim bo'lsa tuflingda. Voy, birodar! Voy! Bu nima qilgani? Hozir to'xtatasiz senga. Невозможно работать. Zamira, to'xtat. Что такое в конце до конца? Kim aytdi senga meni ustimga? Suv qo'ygindi. Yetib bo'lsa. To'xtatasiz, Zamira. To'xtat. Qani, ko'rchi. Hozir tushib olaman baribir. Hech qayerga qochib keta olmaysan. Mana senga. Mana. Voy, mana senga. Voy, mana dedim. Ey! Osh. Qo'lingiz amringizga muntazir. Nima bo'ldi? Meni ishdan haydab yuborishdi. Bu nimasi kulgili? Uni afti angorini ko'rganingizda edi. Mana shuning uchun keldim. Yaxshi. Ertaga yana ishga qaytib borasiz. Shu abrani yaxshilab randalab qo'yavering. Ey, yo'q. Nima? Osonlikcha qutulmoqchimisiz, o'rtoq Jim? Endi men oddiy bir farrosh bo'lib emas. Shahnozni o'rnini egallash uchun qaytmoqchiman. Ya'ni malika budurga erish uchun vazirni o'g'lini o'rnini egallamoqchiman. Og'zingizga talqon solganday jim bo'lib qoldingiz. Ha, yaxshi. Siz aytgandek bo'la qolsin. Yaxshi. Ketdim. Haligi tushlik haqidagi taklifim o'z kuchini yo'qotgani yo'q. Tilang. Qulingiz amringizga muntazir. Ha, yana buning hammasi jinning hisobidan bo'la qolsin. Yaxshi. Ko'ramiz. Xayr. Zamira, turqa qizim. Voy, bu, qaliyam uxlab yotibsanmi? Voy, qiz bola ham peshinga chiqib yotadimi? Uyat bo'ladi. Qani tura qol. Tur, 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 tur. Oyi, uxlagani qo'yasiz. Nima oyi? Menga qara, tura qol. Telefon qilib izvorishdi-yu. O'qishingdan bo'lsa kerak, tur. Nima? O'qishingdan deysizmi? Ha, mana gaplash. Abba. Alo. Zamiraxon, o'zingizmisiz? Ha, men. Bu men, Aminaman. Nimaga hali ham uydasiz? Axir hamma sizni kutib o'tiribdi-ku. Nega kutishadi? Voy, bu nima deganingiz, Zamira? Pastga qarang, sizni mashina kutyapti. Mashina? Ha, tezda salonga yetib keling.
Xo'sh, Zamiraxon, endi ishondingizmi? Hozir boraman. Tezroq keling. Shuni to'g'rilab qo'yishingizga chiqasiz. Qo'rqmang. Tezroq tayyorgarlik ko'rmasa ulgura olmaymiz. To'g'ri aytasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi Zamiraxon? Ha, keldim. Qani, marhamat. Bugungi rejalarimizni ko'rib olishimiz kerak, Tohir aka. Tan olaman, Zamiraxon. Hammani qoyil qoldirdingiz. Siz soddagina qiz desam, ichingizdan pishgan qiz ekansiz. Tushunmadim. Nima bo'lyapti o'zi? Yashirmay qo'ya qoling. Shahnoz 2 yil mashaqqat bilan erishgan o'ringa siz 1 kunda erishdingiz. Ichkariga kiraylik. Assalomu alaykum, Amina opa. Va alaykum assalom. Endi holinga maymunlar yig'laydi. Ko'ramiz. Zamira, chiqa qoling. Shuncha odam kutish yaxshi emas. Keyro, o'zim qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti. Provol. Agar bir narsa bo'lsa, men javob bermayman. Yaxshi tushundim. O'zim qo'ng'iroq qilaman deyapman. Zamira xon, iltimos, eshikni oching. Tinchlikmi? Tinchlik. Nima bo'lgan narsasiz? Zamira xon ichkaridalar. Ishini ichkarida yopib, hech kimni qo'ymayapti. Nima qilishim kerak? Bo'pti, bo'pti. Mayli, sen boraver. Xo'p, bo'ladi. Boraveramizda. Siz ham boravering. Xo'p. U bilan o'zim gaplashib ko'raman. Sizga ham ruxsat. Zamira, eshityapsizmi? Eshikni oching. Zamira. Nega bunday qildingiz? Axir men hazillashgandim-ku. Men esa yo'q. Agar salon sizniki ekanini bilganimda. Men bor yo'g'i shamchironi qulaman. Amringizni bajo etdim. Bu ertaga emas. Agar odamlar meni shu ahvolda ko'rsa, sharmanda bo'laman. Ko'rgazma tugaguncha shu yerda o'tiraman. Shuncha odamning mehnatini bir tin qilib, hech qayoqqa chiqmayman. Shu yo'lni tanlagan ekansiz, oxirgacha bosib o'tish kerak. Bilaman. Lekin qo'rqayapman. O'ychi o'ylaguncha tavakkalchi ishini bitirib ketadi. Bo'ldi, chiqa qoling endi. Yo'q, chiqmayman. Agar hozir chiqmasangiz, keyin bir umr afsuslanib yurasiz. Orzularini ro'yobga chiqishidan qo'rqqan odamni birinchi bor ko'rishim. Ikkinchi ko'ningni rasvo qilishinglar. Unga qancha mehnat, mablag' ketganini bilasizlarmi o'zi? Voy xudoim-ey.
Tohir Polatovich. Men Dilshodga nima deyman endi? Aminaxon, Dilshod bilan o'zim gaplashib ko'raman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Endo. Yo, jamoa jamku bu yerda, ha? Tinchlikmi? Iye, siz ham shu yerdamisiz, begam? Qani, gapiring. Buyuring. Qulingiz shu yerda. Aytganingizni muhayyo qilaman. Unda ikkinchi tilagim. Xo'sh. Hoziroq Shahnozani ishdan haydaysiz. Shahnoz, ishdan bo'shading. Tushunmadim. Ya? Nima? Nega men uni ishdan bo'shatishim kerak? Ha? Menga bunday tushuntirib gapiringlar, nima bo'ldi o'zi? Haydaysiz, tamom va salom. Dilshod. Shahnoz salonimizning yuzi, men uni ishdan bo'shata olmayman. Hamma narsani tushunaman, lekin o'yinni ham chegarasi bor. Qaroring qat'iymi? Bundan qat'iysi bo'lmaydi. Bo'lmasam, Shahnoz, marhamat. Zig'irchi bo'lsa ham odamlardan uyalsangiz bo'lardi, Dilshod aka. Uyingizda zor-zor yig'lab o'tirgan. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol dedim. Ko'ramiz hali. Yaxshimisiz? Xotdog ismi? Issiqini xotdog olib keldim sizga. Xotdogingizni o'zingiz pishirib yeng. O'zi pishgan-ku? Narsalarim olib ketgani keluvdim. Kerak emas. Meni kechir. Nima, sen o'zingni avliyo qilib ko'rsatmoqchimisan? Tavba qildim. Menga qara. Senga yoqaman deb o'lib turganim yo'q. Qolaversa menga umuman yoqmaysan. Lekin kechagi qilgan ishim noto'g'ri ekanini sen ham men ham juda ham yaxshi tushunib turibmiz. Shunaqa degin. Xullas hammasi o'z o'rniga qaytadi. Men Tohir Po'latovich bilan gaplashib qo'ydim. Iltifotingiz uchun katta rahmat. Qirg'ilingni qilib qo'y. Shahnoz, chiqib tur. Menga qara. Sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Bir kun bundoq deysan, bir kun undoq deysan. Yana nima bo'ldi o'zi? Gapirsang-chi. Charchadim. Bar jonimga tegib ketdi. Bunday olib qarasam, hamma ishlarim bo'xton bilan aralash quralash bo'lib ketganday. Hamma meni tanlovdan o'tdi deb o'ylaydi. Men esa bu yerda ertak o'ynab yuribman. Buklama qog'ozni. Bu yoqqa ber. Bera qol. Pulga kelgan. Bu eskiz. Yana sizda bitta modellerni ishdan bo'shatib o'tirmaylik. Shu ham eskiz bo'pti, odamni kuldirmang. Bu yaroqsiz eskiz. Na did bor. Na yangilik. Nega endi? Mana qarang. Yangi kalta. Oyog'ini ochish shartmidi? Shu ham eskiz bo'ldi-yu. Mana bunisini ham ko'ring. Modeller ham shunaqa chizilmaysiz.
Uchinchidan mana shu kostyumingizdagi emblema yarashmay turibdi. To'rtinchidan e'tiboringiz uchun. Mana shu emblema orqali mening biznesim boshlangan. Tushundingizmi endi? Bo'lsa bordir. Lekin did masalasida nima endi, modeler bo'lgisi kelib qoldimi? Yo'q, unaqa deganim yo'q. Yo'q deding. Lekin senda modeller chiqmaydi. Nega chiqmas ekan? Mana ko'rasan. Xohlasang men seni imtihon qilib, isbotlab ham beraman. Pожалуйста. Bo'lmasam yur, yur, yuraver. Qani yursang-chi. Okay. Kimim almashtirib olay. Har kun jonim, har tun jonim, xayolimda san, har zum jonim, har yondiryapti. Ey yosh qiz, qalaysiz? Qaynoqni xuddi kiysizmi? Yo, yemayman. Xo'sh. Nechta qoldi ekan? 1, 2, 3. 4. Qani yur. Yuraver. Menga qarang. Bu yerda nima qilamiz? Keyin bilasan. Mana shu yerda kutib turgan, xo'pmi? Tozasimi? O'xshamayapti. O'zi ham rosa yondiryapti. Kiraver. Xo'sh. Qo'rqayapsanmi? Kir, kiraver sen-chi. Xo'sh. Nima xo'sh? Sen o'zi nima qilmoqchisan, Dilshod? Hali u deysan, hali bu deysan. Gapni aylantirma. Unda modeller chiqadimi, yo'qmi? Voy, chiqqanda chiqadi. Lekin modeller bo'lish oson emas. Biroz erinchoq ekan, ishlash kerak. Sen u bilan yaxshilab gaplashdingmi o'zi? Menga qara. Mana shu quloqlaring jonimga tegib ketdi. Ko'chadan duch kelgan qizni modeler qilaman deb olib kelaverasanmi? Lekin menga yoqadi. Sen bo'lsang unga yaxshilab o'rgatishing kerak. Menmi? Meni? Yo'q, ukajon. Meni hozir umuman vaqtim yo'q. Ishim boshimdan oshayotibdi. Bo'lmasa direktorlik joningga tegibdi-da. Meni qo'rqitmay qo'ya qoling. Axir opang bo'laman. Bu qilig'i menga o'tmaydi. Bo'pti. Bo'lmasa ertaga soat 9:00 da kabinetimda sizni bir oylik hisobotingizni kutaman, opajon. Bo'ladimi? Voy. Ay, men senga biror-bir e'tiroz bildirdimmi? Yo'q, opajon. Demak, sen Zamiraxonni homiysi, men esa o'qituvchisiman. Shunaqami? Ha, xuddi shunday. Lekin oralaringda hech narsa yo'qmi ish qilib? Yo'q, opajon, oramizda biznesdan boshqa hech narsa yo'q. Bo'pti, 2 soatdan keyin uchrashamiz. Senga ish rejasi, yangi mashg'ulotlar tizimi va menga kerak bo'ladigan odamlarning ism familiyalari ro'yxatini beraman. Yaxshi. Kelasanmi, Zamira? Kelasan, ha? Seni kutaman. Eshikni yig'vasang bo'lardi. Bo'pti, xayr. Nima qilayotganingni bilasanmi o'zing? Mm-hmm. U qizni ham orzu havasi bordir. Men uni orzu havasini poymol qilayotganim yo'q. Balki sovchi qo'ymoqchidirman. Jinni bo'psan. Eshikni yedingmi? Opa, iltimos, hammasini boshidan boshlamaylik endi. Uydagilar bilishsa nima bo'ladi? Nima bo'lardi? Hech nima bo'lmaydi. Men o'z hayotimni hal qilishga haqqim bormi, yo'qmi?
Boshingda ota-onang bor. Men borman, bundan maslahatlashsang nima bo'ladi? Balki el-yurtga osh berib, xudoya qilarmiz. Qon chiqararmiz, ha? Kesatmay qo'ya qolgin. Esingni yig'ib olgin, bola. Nima uchun, opa? Bir umr azoblanishgami? Bir umr mas'alas bo'lib, kayf safoda yurishgami? Et ichimni yeb tamom bo'lishgami? Balki men u bilan baxtlidirman, haqiqatdan ham. Ertakdagi shahzodada yurgandirman, qayerdan bilasiz? Qarang-a. Hayot faqat ertak orzulardan emas, javobgarlikdan iboratligini mendan yaxshi bilasan. Ularni bari safsata. Yaxshimi, yomonmi, haqiqat shu. Ertaging tomon bo'lsa nima qilasan? Mayli, ko'ramiz. Yaxshilab o'ylab ko'rgin. Bugungi mashg'ulotimizda taniqli modelyerlarimizning yaratgan kolleksiyalari namunalari bilan tanishib chiqamiz. Siz ko'rib turgan liboslar yoshlarimiz uchun yoz fasliga mo'ljallangan bo'lib, uni bayram va tug'ilgan kun, shuningdek, boshqa o'tkaziladigan tadbirlarda kiyish mumkin. Liboslar jahon bozorlari talablariga ketamizmi yo'qmi? Modelyerlarimiz yaratgan modellar xalaqit beryapsiz. Matolar va turli ranglar mutanosibligida aks etgan. Mana agar misol uchun ushbu yaratilgan libosni ko'zdan kechiradigan bo'lsak, bo'ldi, ketdik. Kim tursangizchi? Mato juda ham to'g'ri tanlangan. Modelyer matoni tanlayotganda undagi solingan gullariga ahamiyat bergan. Mato libosga bezaklari bilan, naqshlari bilan ko'rk bag'ishlab turibdi. Tanlangan fason zamonaviy. Ushbu fasonda tikilgan ko'ylaklarni kiygan yosh qizlarimizni husniga husn qo'shiladi. Endi mana bu fasonda yaratilgan libosga e'tibor qiling. Qizil rangdagi bu mato gullari har xil naqshli bezaklar bilan bezatishga harakat qilinib yaratilgan libosga yarashib turibdi. Ma'lumki, ko'pgina modelyerlar yilning har bir fasliga o'zlarining didlariga qarab yangilik yaratgan holda milliy urf-odatlarimizga mos keladigan liboslarni yaratishga harakat qiladilar. Xullas, men seni ogohlantirdim, qizim. Qadamingni bilib bos. Kelishdikmi? O'zim oppoq qizim. Unga tushuntirishga harakat qilaman u, lekin tushunmaydi. Hech ham foydasi yo'q. Bo'p turadi. Siz hech ham siqilmang. Zamira. Bilasanmi, men kecha sizlarnikiga... Bilaman. Endi nima qilamiz? Ertak cho'zilib ketmadimikan? Menga qo'yganida bu yerda yana cho'zilishini juda ham xohlardim. Nima? Siz bir umr shamchiroqni quli bo'lib yashamoqchimisiz? Jon deb yashardim. Tabriklayman. Konkursni final bosqichiga o'tsan. Rostami? Evlanmayman, evlanmayman deysan-u, mana evlabsan. Xo'sh, nima qilib turibsiz, xonim? Bo'ling kolleksiyangizni tayyorlang. 3 kun ichida 10tasini tayyorlab berishing kerak. Omad. Rahmat. Yes. Xonimlar va janoblar, bir necha kundan beri davom etayotgan tanlovimizning final bosqichiga mana yetib keldik. Bugun biz respublikamizning eng mohir modelyerini aniqlaymiz. G'olib Milanda bo'lib o'tadigan modelyerlarning xalqaro konkursiga qatnashish yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Shunday qilib,
final bosqichiga o'tgan modelyerlar bilan tanishing. Birinchi ishtirokchi Mavjudaxon G'ulomova. Ikkinchi ishtirokchimiz Habibaxon Rasulova. Uchinchi ishtirokchi Zamiraxon Inoyatova. Hazır doğrulab qoyamiz. Mana bunday. Bo'ldi, qomatni ko'taringlar. Ketdik. Zamira. Zamira. Adashmadimmi? Yo'q, adashmadingiz. Menman. Bilasizmi? Men hech kimni ayblamoqchi emasman. Ayb o'zimdadir. Lekin men o'zimni juda ham yaxshi ko'raman. U bilan dunyoni chekkasiga ham ketishga tayyorman. Lekin men unga go'yo begonaman. U bilan birga yashamayapmiz. Keyin bilsam, ijarada turganmish. Ikki hafta burun paydo bo'lib, birovga uylanmoqchi ekanini aytdi. Kechirasiz, bunga meni nima aloqam bor? Keldik. Nega? Sendan so'rayapman. O'chir ovozingni, Dilshod. Tushundingmi? Siz kelin, hozir uyga boravering. Qolganini keyin gaplashamiz. Alo, eshitaman? Zamira, bu men Dilshodman. Nega qo'ng'iroq qilyapsiz? Iltimos, o'shayni qo'yma, hammasini tushuntirib beraman. Men sensiz yasholmayman, seni sevaman. Agar xohlasang, men shu bugunoq. Qo'ying bu gaplarni, Dilshod aka. Uchi, u nima qiladi? Sen uni bilmaysan. Unga faqat boylik kerak. Uy, joy, mashina, kiyim-kechak, hammasi jonga tegdi. U bilan ajrashaman, senga uylanmoqchiman. Diqqat, diqqat. Hurmatli yo'lovchilar, 322-chi Moskva-Buxoro yo'nalishi bo'yicha samolyot kelib qo'ndi. Qaytaraman. 322-chi Moskva-Buxoro yo'nalishi bo'yicha samolyot kelib qo'ndi. Aytingchi, Zamiraxon, qisqa muddat ichida moda dunyosining malikasiga aylandingiz. O'zingizni bu shohsupada qanday sezyapsiz? Bilasizmi? Inson orzulari unga qanot bag'ishlaydi. Men mana shu daqiqalarni orzu qilganman. Hayolimdan ming bor o'tkazganman. Lekin hozir mana shu daqiqalar, agar bilasizmi, o'shanda orzularim menga naqadar qimmatli ekanini bilmayapman. Yana bir savol. Zamiraxon, bilamiz, hayajonlanyapsiz. Bir necha daqiqadan so'ng Rimga uchib ketasiz. Agarda u yerda qolishni taklif qilsa, nima qilasiz? Javobingizni bilmoqchi edik. Meni o'z uyim bor. Menga boshqa uy kerak emas. Rahmat. Yura qol, ketdik Zamira. Shunaqa deyishini bilardim. Zamira. Zamira, bu gul sizga. Sizmisiz? Rahmat.
Kızım. Kızımla ona kızım. Ay canım. Yaşı barık çekim. Keç gelmiş, keç gelmiş. Oy, ihtiyat bugün. Ama dini bir sıkı bile. Çok güzel. Tabi dedeceğim. Bulayla. Tongurak bir sıkı bile. İzinden çıkmasın. Telefon kıstırgın kızım. Annene bak. Kandı heyecanlı damlar. Bir neçe dakikalardan sonra Rim göçüp ketadılar Zamirahon. Biz umid qilib qolamiz ki, oddiygina o'zbek qizining talantiga barcha, nafaqat mutaxassislar, balki butun dunyo tan beradi. Mana hujjatlaringiz, marhamat. Rahmat. Zamira. Shoshma, Zamira. Ha, o'rtoqjim, yana nima bo'ldi? Senga hojam tilang tilagingizni desam bajara olmaysiz derding. Esingdami? Bekatda tufligingni tushirib qoldirganding. Mana bu tuflini senga hadya qilaman. Menga? Lekin bu ham xuddi ertakdagidek billurdan. Yana ertakmi? 321-chi. Men buni ola olmayman. Ertangi nima uchun xush ko'rmasligimni bilasizmi? Nima uchun? Chunki ertangi hamma murod maqsadiga erishadi. Orzu niyati amalga oshib baxtli yashaydi. Xayr. Mencha. Men nima qilay? Hayya. Mayli. Ertakdek bo'la qolsin. Unda eshiting, Shamchiroqning quli o'rtoqchin. Oxirgi uchinchi tilagim shuki, siz Shamchiroq qulligidan batamom ozodsiz. Zamira, to'xta. Zamira. Mumkin emas. Iltimos aka. Mumkin emas. Shunday o'tay. Nega tushunmayapman sizdan? Siz ham sevgansiz u hayotingizda. Iltimos. Sizga aytaman, mumkin emas. Zamira! Tezroq bo'ling, yosh qiz. Zamira Bahromovna, sizni so'rab kelishdi. Kirsin. Mumkinmi? Xo'sh. Xodok? Iye, o'zingizmisiz? Ha. Keling, o'tiring. Qaysi shamol uchirdi? Juda ham o'zgarib ketibsiz-u. Sizni umuman tanimabman. Rostdanmi? Ha. Kostyum yarashibdi. Rahmat. Meni kechirdingizmi? Nima uchun?
Haligi... Men... O'shanda sizni ranjitgandim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Qo'ysangiz-chi? Hech qisi yo'q. Hotdog, hotdog, kelib qoling, olib qoling, qaynoqqina hotdoglar bor. Kimga hotdog, kelib qoling, olib qoling. Yeymizmi? Jonim bilan. Faqat men to'layman. Ey, yo'q. Men taklif qildimmi, men to'layman. Qoidasi shunaqa. Unda hotdogingizni o'zingiz yeyavering. Mayli. Keling bo'lmasa, kim o'zarkan? Juda soz. Kelishdik. Bir, iki, üç. Niye kocada konuldu mu? Bırak konuyu. Peki çıraz. Tote. Kola konuyu, kola konuyu. Yeter anlıyorsunuz. Tote dedim sizce. Bolin, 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 kola konuyu. Kanı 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 kanı. Hazır şamaşam kurarsın.